Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Keyingi zakazlarimiz mana 5 ta eshik Toshkentdan zakaz qilishuvdi, mana qilib berdik. Terib aynalarni solgunimizcha kechikib ketib qoldi. Xudo xohlasa, mana cho'qqi MDFlarimiz lola fasonda. Mana ko'rib turganinglardek, oynalar doimgidek germetiklanadi, taraqlanmaydi. Gupillab ochilib yopiladi. Mana zamoklarimiz ham juda yaxshi zamoklardan qo'ydik. Mana zamoklarimiz. Mana kalitlari ham 5 ta. Qalin qalin kalitlar, mana katta katta. Xudo xohlasa, bugun yo'lga chiqsak, endi ertaga ertalabcha, Xudo xohlasa, yetib borib, Toshkentga xolanikiga o'rnatib beramiz. Xudo xohlasa, mana internetda ko'rib, yoqtirib zakaz berishdi. Mana qilib berdik. Mana ko'rib turibsizlar, mana kvadratdan 800 mingdan qilib berdik. Yo'l kiramizga 1,5 million qo'shib berdi. Olib borib o'rnatib, hamma yo'q ichida bo'lyapti mana. O'rnatib beradigan bo'ldik, Xudo xohlasa. Kimga shunaqa eshik romlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. O'zbekiston bo'yicha dostavkamiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish, ustanovkasi ichida bo'ladi. Endi xizmatidamiz, bemalol behijolat murojaat qila olasizlar. Yoqqan bo'lsa, bitta layk, подписка bosib qo'yamiz. Kanalimiz keyinroq tarqalishi uchun sizlarga oldindan kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolaman. Mayli, sog' bo'linglar. Rahmat.